Rasul Kusherbayev, agar imkoni bo'lganda onangizdan nima uchun uzr so'ragan bo'lardingiz? Kechirim so'ragan bo'lardingiz? Toriga buqtob bera olmaganman. O'shani so'rsin. Men shunda tadbirkor bo'lmaganimni, bekor oliy majlis deputat bo'lganimni afsus qilganman. Deputatman, lekin davolashga onamga dorika pul topib bera olmayman. Bu qanaqa hayot? Men shunda tushundimki, baribir odam harakat qilish kerak, yaxshi pul topishga, bu umrni uzaytirishga yordam beradi.